bilan mash daraxtzorda hammadan bekirib uchrashib yurardik. Esimda, esimda. To'satdan olmagim kelib qoldi. Tinchlikmi, nima olmagim keladi? Bilmadim, bosh qorong'u bo'lsam kerak. Ey, yaxshi qiz, kerak emas bunaqa shantajlik. Biz bunaqa kelishmaganmiz, tushundingizmi? Mani xotinim bor, oilam bor. Bu bola menga kerak emas. Sirrazi abort qildirgan, tushundingmi? O'zi bilodim, sanday qizlar ko'payib ketganini. Tushunmadim. Xotiningiz menman-ku, kim bilan adashtiribsiz? Ey, qaq ketvas. Olma qidirgani. Devochka, stop. Не надо.